Barchaga salom. Sizlar bilan bugun Sosedka filmining qisqacha mazmunini ko'rib chiqamiz. Film juda qiziqarli, lekin video qisqa bo'lganligi bois kinoning barcha qiziqarli joylarini ko'ra olmasligingiz mumkin. Shuning uchun ham biz Telegramda o'z kanalimizni ochganmiz va har bir videodagi filmlarni shu Telegram kanalimizga joylab boryapmiz. Agar ushbu video 1000 like yig'a olsa, biz darhol filmning to'liq versiyasini Telegram kanalimizga joylaymiz. Shoshiling, sizlardan atiga bittadan like, bizdan esa sifatli kontent va eng sara filmlar. Demak, kino maktabdagi o'quvchilarning suratga tushayotgan joyidan boshlanadi. Shu joyda biz filmning bosh qahramoni Matthew bilan tanishamiz. Bu yigit bir kambolik bola uchun xayriya fondini tashkil etgan va ushbu fond orqali o'sha bola endi ularning maktabida o'qiy olishi mumkin edi. Chunki bunga yetarli pul yig'ilgan edi. Matthew uyiga qaytayotib, uy yonidagi yangi avtomobilni ko'radi. Sal keyinroq esa u chiqindi tashlash uchun tashqariga chiqadi va juda ham go'zal qizni ko'rib qoladi. Bundan keyin esa xonasiga chiqib do'stiga qo'ng'iroq qiladi va qiz haqida aytib beradi. Buni qarangki, u do'stiga qiz haqida aytib turgan vaqtda derazadan qizni ko'rib qoladi va do'stini ham esdan chiqarib, yechinayotgan go'zal qizning badanlarini tomosha qilib turardi. Ammo bu xursandchilik uzoqqa cho'zilmaydi va uni darrov qiz payqab qoladi. Qo'rqganidan Matthew darrov o'tirib oladi va endi hammasi yaxshi deb sekin qarasa, qiz yo'q. Shu payt oyoq izlari eshitiladi. Pastga qarasa, qiz ularning uyi tomon kelyapti. Qo'rquvdan Matthew titray boshlaydi. Qizning ovozi yaxshigina eshitilib turardi. U yigitning ota-onasiga nimalardir deb turdi. Bundan keyin esa Matthewning ota-onasi uni pastga chaqirishadi. Matthew esa qo'rquvdan dovtirab zo'rg'a pastga tushadi. U pastga tushishi bilanoq ota-onasi uni yangi qo'shni qiz bilan tanishtiradi va bu yangi qo'shnimiz aylanib shahar ko'rib kelinglar deb ularni yuborishadi. Ular mashinada ketishayotganda birdan mashinani chetga olib, qiz Matthewdan "Qalay, senga yoqdimi meni yechinayotganimni kuzatish?" deb so'raydi. Shunda yigit o'zini oqlab kechirim so'rashni boshlaydi, ammo qizga bu kam edi. U Matthewni mashinadan tushirib, katta yo'l o'rtasida yechinishga majburlaydi. U yechinishi bilan qiz uni ichki kiyimini uloqtirib, mashinani haydab atayin uni yalang'och holda ko'cha aylanishga majbur qiladi. Birozdan keyin ular kafega borishadi. Shunda Matthew undan "Sen odamlarni qiynashdan boshqa nima ish qilasan?" deb so'raydi. Shunda qiz "Oldin ishim bor edi. Hozircha bekorchiman" deydi. "Hammasini boshidan boshlamoqchiman" deb javob beradi. Shunda Matthew qizdan "Seni yigiting bormi?" deb so'raydi. Qiz esa "Yo'q" deb javob beradi. Bundan keyin esa ular qaytib kelishadi. Ular o'rtasida iliqlik paydo bo'lgandek edi. Ammo baribir Matthew qizga shunchaki xayrli tun tilagan holda ketadi. Ertasiga Matthew darsda o'tirganida derazadan Daniel uni kutib turganini ko'ramiz. Bundan keyin esa Matthew darsdan ham qochib, u bilan aylanishga ketadi. Daniel va Matthew bir uyning ichiga kirishadi. U yerda esa katta cho'milish basseyni bor edi. Bassein yonida turgan qiz suvga tushish uchun yechinishni boshlaydi. Buni ko'rgan Matthew ham darrov yechinishga tushib ketadi va ular birgalikda basseynga tushishadi. Keyingi sahna ko'rinishida esa biz Matthewning do'stlarini ko'ramiz. Shu payt eshik jiringlaydi. Ular eshikni ochishlari bilanoq jozibali Danielni ko'rishadi. Qarashsa, qiz "Men namlanib ketdim, ichkariga kirsam maylimi?" deydi. Og'izlari ochilib qolgan Matthewning do'stlari o'zlariga kelaman deguncha Matthew ularni tanishtirib qo'yadi. Bundan keyin ular kechki ziyofatga borishadi. U yerdagilarning barchasining ko'zlari Daniel va Matthewda edi. Shu payt Hunter ismli bola ularga ichimlik taklif qiladi. Bu paytda esa Matthewning orqasidan boshqa yigit kelib, uni olib ketadi. Hunter va Daniel yolg'iz qolishlari uchun. Ammo Matthew qaytib kelib, Danielni barchaning ko'z o'ngida o'padi va qiz ham unga javob qaytara boshlaydi. Keyin esa maktabda Matthewning bir do'sti uning ketidan yugurib keladi va "Sen buni ko'rishing kerak" deydi. Matthew "Nimani?" desa, unga video kasseta ko'rsatadi. Uning ichida esa Danielning uyatsiz kattalar uchun filmi bor ekan. Bundan kelib chiqadiki, Daniel kattalar uchun film aktrisasi ekan. Ko'zlariga ishonolmagan Matt u yerdan alam bilan chiqib ketmoqchi. Ammo uning do'sti uni to'xtatib, "Sen bundan foydalanib qol. Qizni bir mehmonxonaga olib bor, mazza qilib u bilan yotib tur" deydi. Boshida rozi bo'lmagan Matthew kechasi baribir ham Danielni olib mashinada aylanishga chiqishadi va u qizga kuchli ichimlik ichirmoqchi. Mehmonxonaga borishadi, keyin esa Daniel juda ham ko'zni qamashtiradigan bo'lib yotardi va yechinishni boshladi. U shunday harakatlar qilardiki, o'sha kattalar uchun filmlarda qiliqlar qilib yechindi. Bundan keyin Matthew undan "Nimaga bunday qilyapsan?" deb so'raydi. Qiz esa "Sen o'zing nima qilyapsan? Sen o'zing arzon mehmonxonada aktrisa bilan birga bo'lmoqchisan-ku?" deb gapiradi ko'zida yosh bilan.
Yigitning orzulari kulga aylanadi, chunki qizning qattiq jahli chiqdi, xafa bo'lib chiqib ketdi u yerdan. Shunda Meteo uning orqasidan yugurib boradi va "Nega menga aytmading?" deydi. Shunda qiz, "Sen meni kimligimni bilmagan vaqtlardagi qarashlaring menga juda yoqardi", deb yigitning gaplarini ham eshitmasdan u yerdan ketadi. Ertasi kuni esa Meteo qizning uyiga boradi va "Kirsam bo'ladimi?" deydi. Qiz kirgizadi, ammo Met u yoq bu yoqqa qaramay qizga "Men seni yaxshi ko'raman, menga boshqa narsani qizig'i yo'q", deydi. Shu payt esa uyda qiz yolg'iz emasligini biladi. Boshqa yigitni ko'rganidan keyin qiz Meteoga "Bu haqida keyin gaplashamiz", deydi. Met ko'chaga chiqadi. Ketidan esa haligi bola ham chiqadi. Ular biroz gaplashib turishadi. Shunda Daniel chiqib ketdi deydi. Haligi bola esa Meteoni ham birga olib ketaylik deydi. Bunga Daniel qarshilik qiladi, ammo baribir Meteoning o'zi xohlagani uchun u ham chiqadi. Ertasi kuni Meteo Daniel va yonidagi yigitni mashinaga yuklarini joylayotganini ko'radi. Ular Vegasga festivalga ketish otgan edilar. Shunda Meteo qizga "Axir sen o'z hayotingni boshidan boshlamoqchi eding-ku", deydi. Qiz esa unga "O'zimdan qochib qayerga ham borardim", deb javob berib ketadi. Bundan keyin esa Meteo ham do'stlarini olib Vegasga kattalar uchun kino festivaliga borishadi. Festivaldagi sahnalarning birida Meteo sevgilisi Danielni ko'rib qoladi va u tomon borib, "Hammasiga men sababchiman. Bu mening aybim", deydi. Buni ko'rgan Daniel sahna ortiga ketib qoladi. Meteo esa uni ketidan "To'xta", deb bordi, ammo qiz unga "Meni tinch qo'y", deb baqiradi. Shundan so'ng qizning yonidagi haligi yigit Meteoni bir joyga olib ketadi va uni uradi, qizni tinch qo'y deb. Bundan keyin ham baribir Meteo Danielni yoniga borib, "Seni qanday qizligingni bilaman", deb uni qo'liga o'zi chizgan rasmni berib ketadi. Ertasi kuni ertalab Meteo xonasida g'amgina o'tirgan bir paytda uning eshigi taqillaydi va u qarasa Daniel kelib turgan edi. Bundan Meteoning xursandchiligini cheki yo'q edi. Keyin tashqarida Daniel Meteoga "Nimaga menga buncha ishonasan?" deydi. Shunda Meteo qizga qarab "Shunchaki ahmoqman", deydi. Bundan keyin esa ular o'pishishadi. Bitiruv kuni Meteo va uning do'stlari Danielning uyiga kelishadi va u yerdan qizlarni olib chiqishadi. Ularning maqsadi bitiruv kechasida kattalar uchun film suratga olish edi. Bitiruv oqshomiga borishganida esa hammaning e'tibori ularda bo'ladi va ulardan "Kamerani nima qilasizlar?" deb so'rashadi. Shunda Meteo "Shunchaki video jurnal olyapmiz", deb javob beradi. Xullas, kattalar uchun film suratga olinaman deb turgan paytda aktyor yigit pand berib qo'yadi. Almashtirish uchun vaqt kam edi. Shuning uchun ham rolni Meteo o'zi o'ynashiga to'g'ri keladi. Ammo uning Danielga bo'lgan sevgisi kuchli bo'lganligi sabab unga xiyonat qila olmaydi. Bundan qizning juda xursand bo'lganini ko'ramiz. Bundan keyin ular maktabdan chiqib ishlarini mashinada nishonlashadi. Qizlarni uyiga tashlagach, Daniel va Meteo mashinaning ichida birga bo'lishadi. Va bundan keyin bo'ladigan ba'zi bir holatlarni hisobga olmaganda, film yaxshi tarzda o'z nihoyasiga yetadi. Hurmatli obunachilar, film haqidagi fikrlaringizni kommentda yozib qoldiring. Agar shunaqa videolar tez-tez chiqishini xohlasangiz, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosing. Eslatib o'taman, ushbu video 1000 ta like yig'ishi bilanoq filmning to'liq versiyasini Telegram kanalimizga joylaymiz. Xayr, salomat bo'ling.